अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हजरत मीर हिसामुद्दीन साहिब, हजरत इमाम महदी, हजरत मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम minen Jakina laka baylanışda bolçu. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu anin ulu Mir Hamid Shah Mirza'nın ulunun nike toy uçununda anin bir okuyasını aytıp jatıp munday deb aytkan. Mir Hamid Shah sahib Jamaat vista özgoço orunga ekindiginin tishkare Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam'ın sahabası da bolgun. Anin atasin Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam öz atasının ulam suranusu minen iştegenini Sialkot şahrına bargandan beri tanıçu elle. Mir Hisamuddin sahib Sialkot'un turgunu bolçu. Al-Kish Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam Sialkot şahrına barganda al-aleyhissalam'ın tanışkan. Alcer'deki soğutto bir kança cildarga çeyin Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam ildike elle kızmatta işte turgan. Mına oşolele gündordo Hakim Hisamuddin sahibinin alakası tüzülüp akhirına çeyin oşol alakaları turktu boydun kalgan. Usul alakalar ane minen elle bol boston teskerisinçe anin yübilosu minen da tüzülgön. Andan kin Mir Hamid Shah sahib Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam'ın cemaatinde özgoço adımdardın savinan sanalep turgan. Bir jolu Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam'ın jiyininde Hazrat Mir Hamid Shah sahib jönünde söz bol kalganda aleyhissalam munday deb aytgan. Shah sahib münözü derviş adamjana Allah Taala mına oşunday elle adamdardı jaktırat. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu munday deb ulantat. Oşensida Hakim Hisamuddin sahibinin başından elle bolgun alakalardan özgöçülüğü tümöndögdoy misaldan baykalat. Bir jolu Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam Bildrusunun kıyın Sialkot şahrına bargan. Aleyhissalam'ın kelusunun Hakim Hisamuddin sahib ayvay ele suyunup ketdi. Al-Kishi aleyhissalam'dan jashab turusu uchun bir uydu kamsiz kılgan. Birok aleyhissalam uchun kamsiz dalgan uydun tam başında jetishtu tosmo jok ekanini bilip Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam Sialkot şahrinan qaytmoqchi boldu. Tosmo jonundo esingerde bolsun. Tam başında tosmo jok uylordun üstünde ukta bo kerek deb hadiste da gezget.
al doğurdu ventilatorlar yok bolgunduktan adımlar jayında taamdardın üstünde uqtaştı. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam taamdın tosmosu yok ekinin baykaganda bul uy jakşı emas deb aytgan. Jana Ali aleyhisselam Aljerden qaytunu chechgan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu munday deb o'ylanadi. Al vaqtda men arqaligina sirtda turgan erkeklerge erteng biz Qadiyanga qaytamiz deb jazib jibergan. Oshunda ele taaminda tosmo yok bolgunduktan bul uy jakşı emas deb da aytib salgan. Ushul xabarni o'qib Maulvi Abdul Karim sahib jana boshqa tug'andar Allah Taolaning taqdirine razı bo'lishganday ko'rindi. Qachon Hakim Hisamuddin sahib buni bilganda emnege qaytadi deb aytgan. Darrov ayollar turgan bo'lmaning eshigini borib Hakim Hisamuddin Hazrat menen jo'lqanni keldi deb ichini aytirib jiberdi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom darrov sirtga chiqib keldi. Hakim sahib munday dedi: Hazrat, siz ushul uyi loyiqtu emas deb ketmoqchi bo'lganingiz maga ma'lum bo'ldi. Uy masalasini kele turgan bo'lsak, butkul shahardan qaysi uy sizga jaqsa, o'shuni kamsiz qiluvga bo'ladi. Qaytu masalasini kele turgan bo'lsak, siz darrov qaytib ketuv uchun geldingiz bile, jana adımdardın arasında meni uyat kılmakçı belingiz. Al kişi ushul oy fikirlerde ushunday hükümada aytkan jana ushunchalik güçlü basımının aytkan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam takir unchiqpay kaldı jana akır ayagında bolup tur biz ketpey turalı dedi. Dagi bir okyanı aytib beret. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın aldığına bir adım gelip munday dedi. Men sizden güçlü jaktoçungusmun. Birok sizden bir çoğun kata ketdi. Siz bilesiz go Hazret İmam Mahdi aleyhisselam'a aytdi. Siz bilesiz go ulamalar hiç kimge kulak salışpaydı. Antkini alar. Eğer biz kulak salsak andal nerse biz üçün uyat bolur. Sebebi adımdar balanca oy fikir balanca adamdan oyuna kelgen, alardan akılına kelgen yok deb aytışat, deb oylanışat. Oşunduktan alardan öz tilinin çıkartılışı kerek. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın jolqanı kelgen adam sunuşlagan oşul ıkma tümöndogdoy bolçu. Siz Hazreti İsa aleyhisselam'ın kaza tapkındığı degen masale jönündө bilgeningizden keyin tandalgan ulamalardı tamakka çakırıp alar menen kandaydır bir jin ötkürüp alarga tümöndogdoy sunuştoğunuz kerek bolçu. Hazreti İsa aleyhisselam'ın tirulugu degen akida işenim Hristiyandardı ayvay koldoy. Canalar silerden peygamberingar kaza taptın. Alleme bistin dini bistin negiz döçüsü asmanda turat. Oşunduktan al abzel rek algana emas al Kuday deb İslam dinine ziyan keltirişudo. Buga kanday job qaytaru kerek. Tagir aka aytkanda Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam ulamalarda çoğultup alardan buga kanday job qaytaru kerek deb akıldaşusu kerek. Al kişi munday deb ulantar. Al vaqtda ulamalar buga kanday job qaytaru kerek degin siz özüngüz ele aytingiz deb aytışmak. Oşundo siz çindeginda silerden köz karaşıngarele güçlü boluşu kerek. Birok men oylayım. Al kişi Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'a sunuş berip jatat. Birok men oylayım. Balanca ayet minen Hazreti İsa aleyhisselam'ın kaza tapkanın dalil dese bolot deb aytmaksız. Ulamalar darro bul tuptura Bismillah Allah'ın atminen munu jariyalab salıngiz. Biz koldo körsotugo dayarbiz deb aytışmak. Kudum oşundoy hadislerde Hazreti İsa aleyhisselam'dan kayra kilusu jonunda gezgir. Birok Hazreti İsa aleyhisselam kaza tapkan munu kanday deb tushunsa bolot degen masale sunuştalmak. Oşunda ulamalardan birosu siz jonunda siz ele vada kılıngan Mesiya siz deb aytmak jana bardik ulamalar buga tasdiqto möhrün basışmak. Uşul sunuştoonu ugup Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday deb aytgan.
Egerde menin bildirum kandaydır bir adam oylagan ayla amal bolgondo men albatta oşonday kılmakmın. Birok Allah Taala'nın buyruğuna negizdelgen bolçu. Allah Taala kanday düşündürgen bolso men kudum oşonday kıldım. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday deb aytat. Ayla amaldar adamden ayla amaldarının karşısında koldonular. Allah Taala tarafından tüzülgün cemaatlar alardan takir sarsana bolu albayt. Bul bizden işimiz emas. Teskerisince Allah Taala'nın öz işi. Bugünkü kunda orada kudum oşunday kebir adamlar munday kılvo kerek, tiginday bildiru jasavo kerek. İmam Mahdi aleyhisselam deb peygamber deb aytpay, tek mujaddid ele deb aytsa, koygoylor çeçilmek deb aytışat. Uşul jerge da bir jurnalden musulman jurnalisti menin mayk kurganı kelgen ele. Al kişi da munday degen. Eger siler Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam deb peygamber deb aytpasangar, emni bolur? Oşentip ulamalar silerge karşılık ko'rsatpay kalışat. Men aga düşündürügü ayabay hareket jasadım. Yani Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bergen Allah Taala'nın aytkanına kulak salalıbı je ulamaların garden aytkanına moyun sunalıbı degen jobunda aga ayttım. Birok al bari bir düşünüp algan jok. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın tümöndögdoy vahiy ayan bar आग से हमें मत डराओ आग हमारी गुलाम बल्कि गुलामों की गुलाम है biz de ot menen korkut pagla ot biskele emas kuldar biskada kul bolur. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday deb aytat. Menin esimde 1903 yil Abdul Gafur attu bir adam İslam dinin taşta variyalarga qo'shilib ketdi. Qo'shilib ketib o'zini Darampal degan atga qo'yib olgan. Al kishi islomda tashto degan kitob yozganda Hazrat Mavlana Nuruddin radhiyallohu anhuga javob yozgan. Al Nuruddin degan at menen jari ko'rgan. Ushul kitob har kun Hazrat Imom Mahdi alayhisalomga uguzulchu. Qachon Darampal Mirzaning egar Hazrat Ibrohim alayhisalom uchun o't o'chib qolgan bo'lsa, boshqalar uchun emnega o'chpay degan sin fikrini kezdek kelganda, aga Hazrat Mavlana Nuruddin radhiyallohu anhu tumondogday javob uguzulgan. Ushul yerde o't qadimkeli o'ttu bildirmay, teskerisincha qarshilik o't deganda bildirib. O'shunda Hazrat Imom Mahdi alayhisalom munday deb aytgan. Ane jorusunun emni hojat bor. Allah Taala meni da Ibrohim deb aytgan. Egarda alar Ibrohim uchun o't qanday o'chib qolgan degin shuni olishpasa, anda men o'shul o'tdan amonisen chigib kelimbi, je yo'q bu deb meni o'tga solib ko'rsin. Hazrat Imom Mahdi alayhisalomdan o'shunday aytganligi uchun Hazrat Mavlana Nuruddin radhiyallohu anhu o'zining Nuruddin atu kitobida o'shulele javobni yozib munday deb aytgan. Sizlar bizning imom bizni o'tga solib ko'rgulo. Albatta Allah Taala o'zining va'dasina loyiq kutum Hazrat Ibrohim alayhisalomda saqtaganday aneda o'shul o'tni saqtaydi. Bir uchurda radhiyallohu anhu anedagi gengri kesri aytib bergan jana Hazrat Imom Mahdi alayhisalomning atinan mo'jizalardan da söz qilgan. Al radhiyallohu anhu munday deb aytadi. Jugoruda söz qilingan Nuruddin attu kitobda Hazrat Mavlana Nuruddin radhiyallohu anhu yozib jatganda anda munday deb yozgan. Hazrat Ibrohim alayhisalomda o'tga salu degan yerda o't so'zi qarshilik o't deganda bildiradi. Al kishi o'tga kirib tiru qalusi qiyingo deb o'ylab bu yerda o't qarshilik o'ttu bildiradi degan ma'noni olgan. Al kundordo Hazrat Imom Mahdi alayhisalom Basarvan degan ayil jakka seldo maqsadında barchu. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu munday deb ulantat. Mening esimda men da Allah alayhisalomning cho'g bo'lchumun. Cho'gu basib kele jatganlardan biri o'su. Hazrati ulu moldagi gushtu nerseni jazgan-ku deb aytgan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu munday deb aytadi. Jalpsinan aqlga tandik kepterge o'p ketganlar mana o'shunday so'zlarni ayabay jaqtirishadi. Taqtab aytganda o'shunday jo'rularda jana chechmelerdi. Biroq Hazrat Imom Mahdi alayhisalom derlik butun seyldo araligida aloy fikrdi chetga qagib turgan jana munday deb aytgan. Bizga tumondogday vahiy ayan bo'lgan. आग से हमें मत डराओ आग हमारी गुलाम बल्कि गुलामों की गुलाम है bizde o't menen qo'rqut pagla o't bizga emas kuldar bizkada kul bo'lur. Demek eğer
Allah Taala Hazrat Ibrahim alayhissalomga o'shunday mamlik qilgan bo'lsa, o'tga solganda bo'lishi mumkin. Juma urusi o'tdan kim narsa emas. Qarag'ila, bu qandaydir bir mo'jiza emasmi? Tush tarafga juma urusi keldi. Biroq bizning uyimizda Allah Taala andan saqtadi. Demak, agar Hazrat Ibrahim alayhissalomni Allah Taala o'tdan saqtab qolgan bo'lsa, bunda qandaydir bir tanqalarlik narsa yo'q. Biz jaqdan moldakiga aytib qo'ygula, o'shul kepterde chiyib salsin. O'shintib jugoruda dagi so'z bo'lganday Allahni chiyib salib, anan jangi suylim dordu jazib qo'ygan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu munday deb aytadi: mo'jizalar, keremetlar jo'nunda payg'ambarlarning balari jana ko'z qarashi ele tura deb hisoblanadi. Sababi bularning ko'rgan narsalari bo'lib, Allah Taala menen yarım saatgacha suylashib turganlardan so'rov berib, javob ola turganlardan kepterini jalb qalay qilibdi qo'y, o'zgacha insonlarda yetishi olmaydi. Jalb qilqilay anday tushtordu ko'rib berishmaydi. Agar ko'rgan bo'lsa da birje ikki jo'lugina. Anan agarda ko'proq ko'rishsa da yuragi bu Allah Taala tarafidan je nafsiligim be deb ikki anjilu bo'lib turadi. Biroq munday deb aytganda, taqtab aytganda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomni misol qator ko'rsatib aytib jatar. Munday deb aytganlar, biz uqtov uchun bosh veste jazdika qo'yor zamat tumunkudoy unugula boshlaydi. Gunduzu odamlar seni ayavay so'gishgan. Taqtab aytganda gunduzu saga ko'p o'royliqlar aytildi. Biroq sarsana bo'lbo, biz sen meni birgeviz. Anan jazdika bosh qo'ygandan tartib o'ygonuga chayin Allah Taala mana o'shunday so'rovlarni berib turadi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom munday deb aytgan: "Kede tunu menen ushulele vahiy ayan bo'lib turadi. Inni ma'ar rasuli aqumu. Men o'z elchi menen birga turam." Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu munday deb aytadi: "Boshqa odamlar ushul narsalarga tushunib olishmaydi. Ova, Allah Taolaning toza jana taqvo pendelari chektilgan darajada tushunib olishadi. Biroq payg'ambar tushunib ola turgan darajada emas. Payg'ambar ele bo'lib, ani menen Allah Taala boshqa yerdan aga misol tavilvay turgan iqmada suylashadi." Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu munday deb ulantadi: "Menen vahiy ayandarimdan jana tushtorimdan sonda ming degan derga jetib qolgan bo'lishi kerak. Biroq anin taqtab aytganda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning bir tundogi vahiy ayandarina da tete bo'lib olmaydi. Alayhissalomga kun batgandan tartib tang atgangachayin inni ma rasuli aqumu degan vahiy ayan kelib turgan. Anan al raziyallohu anhu munday deb aytgan: "Ulular bizga hurmat ko'rsatu, bul bizdan mildatmiz. Biroq qachon biz alardi payg'ambarlarga qarshi turg'izsak, anda jondan jon alardi hurmatsiz qildiramiz. Har bir odam o'zini jarasha minozgo bo'ladi. Mening esimda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning tiru kezinde Jalbsinan alayhissalomning suyuktusi kim degan kep so'z bo'lib turchu. Kebir odamlar cho'ng moldaki taqtab aytganda Hazrat Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu, kebir odamlar gichu moldoki Hazrat Mavlvi Abdul Karim sahibdin atin atashchu. Biz Hazrat Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu eng suyuktusi deb o'ylagan taypada elik. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu munday deb ulantadi: "Mening esimda tushko jakin mal bo'lchu, qanday uchur bar ekanligi esimda yo'q. Murunda ushul o'qiyani bayondagan bo'lishim kerak jana o'shunda, anni uchurunda aytib bergan bo'lishim kerak. Biroq hozir esimda yo'q." Al raziyallohu anhu munday deb ulantadi: "Men uyiga kelsam Hazrat Imom Mahdi alayhissalom maga je Hazrat Ammaja raziyallohu anha da o'shulele yerda bo'lishi kerak." Agar munday degan, Allah Taala bizga qilgan ayko'l doktorining biri Hakim sahibdan bar ekandigi. Alayhissalom jalbsinan Hazrat Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu Hakim sahib deb chaqirchu. Kede cho'ng moldoke, kede Mavlvi Nuruddin sahib deb da chaqirchu. Alayhissalom al vaqtda bir narsani jazib jatgan bo'lchu. Hazrat Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu jonunda munday deb aytgan: "Anin bar bo'lgan duguda Allah Taolaning ayko'l doktorining bir ayko'l dulugu. Agar biz buga mo'yindamasak, anda shukrsizlik qilgan bo'lamiz. Allah Taala bizga shunday olimni tartulagan. Ertadan kechgacha sabaq o'tib jana
tabibchilik da qilib ming degan jonlarni da saqlaydi. Alayhissalom bunday deb da yozgan. Jo'g'ridagi o'qiya Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu ko'zduncha bo'lgan edi. Anandagi so'z qilib jatib bunday deb aytadi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday deb da yozgan edi. Al kishi meni kudim odamdan ta'miri so'qqonunday ele erchi. Demak, agar odamdan misoli Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning qarshisida sunishtalsa, kimdir birov birinchi xalifaning misolini keltirib solishtirib jatgan bo'lsa, mana o'shunday uchurda al kishi bunday deydi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday deb aytgan, janob birinchi xalifa teginday deb aytgan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu bunday deb aytadi. Jo'g'ridagi ba'larga qarabasdan, agar o'shunday odamdan aytgan Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning qarshisida sunishtalsa, bu to'g'ri emas. Ana o'z jonunda so'z qilib bunday deb aytdi. Misolga, agar Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning qarshisida mening atim sunishtalsa, anda biz uyat qiluvdan boshqa al qanday ma'nini beradi? Hazrat Mavlana Nuruddin radhiyallohu anhu Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning ko'zincha buyuk darajaga ekinligini qarabasdan, Jo'g'ruda al radhiyallohu anhu jonunda berilgan zo'r ba'larga qarabasdan, agar al alayhissalomning qarshisida ana misol keltirsak, anda al radhiyallohu anhu aytmında qudum ele shermende qilganday. Anan al radhiyallohu anhu bunday deb aytgan. Xalifalarning siyurmati alar o'zlari erchib kelajatgan insonde erchusundogana. Taqtab aytganda alar erchishgan, alar bayat berishgan insonde ele erchulari kerak. Mana o'shunday ele qilmada xalifalar siyurmat ko'rishib, agar bilmay turib qandaydir bir xatoga yo'l qo'ysa, taqtab aytganda agar bilmay turib xalifalarda qandaydir bir xatoga yo'l qo'ysa, anda al narsani bilgan odam Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday deb aytgan, siz ani bayqavay qolgan o'xshaysiz deb eskertib qo'ysin. Ana Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu bunday deb aytadi. Naqd degan ilmde Alloh taolo bizga boshqalardan ko'proq bergan. Tag'roq aytganda qandaydir bir narsani tushunu, aning terengini baru, ani taldo Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning so'zlarini analiz deb talqulo degan bilimde Alloh taolo bizga xalifalarga boshqalardan ko'proq tortulagan. Ma'murdun elchidan kepterin tushunuvda biz boshqalarga qaraganda jontam durokmiz. Anan biz o'y jugurtib, odamlar bergan ma'nilarni to'g'rimi je yo'q bu deb qarab chiqamiz. Albatta naqddan keyin biz ani bir jangsil qilib olamiz. Taqtab aytganda, ani tekshirib, taldab chechib olamiz jana. Al chechim 99% to'g'ri bo'ladi. Biroq ani chechib olib bizde alayhissalomga qarshi turg'uzuv jana alayhissalomning aytganlarining qarshisida bizning atimizdan bizning aytganimizda sunishto deganda bildirmaydi. Kimdir birov Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning aytganin sunishtasa, o'shunda boshqa birov mening atimda aytib qo'ysa, anda bu narsa bizni hurmatsiz qildiruvdan boshqa eminini bildiradi. Demak, mayli birinchi xalifa bo'lsin, je men bo'lsin, je qandaydir bir keyin keluvchi xalifa bo'lsin. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday deb aytgan degan narsa sunishtalgan so'ng agar javob qatori balancha xalifa bunday degan deb aytu bul janglishdi. Agar bilmagandikdan bo'lsa, anda dalil bo'la olmaydi. Demak, agar bilim yo'qligidan bo'lsa, anda dalil deb sanala olmaydi. Agar bilib turib jasasa, anda xalifani anin jetekchesini qarshi turg'uzuv degandek. Ova, agar xalifa o'zi erchigan insondan qaysi bir aytganin chechmelese, o'shunda siz bunday deb chechmelib jatasiz. Biroq balancha xalifani teginday chechmelagan deb aytsa bo'ladi. O'shunday jag'dayda xalifa payg'ambarning qarshisida turmaydi. Teskarisincha payg'ambarning aytganlarini chechmelib jatgan odamning qarshisida turadi. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu bunday deb aytadi. Esga tutuvchi dagi bir narsa, xalifalar bardik narsani biluvlari shart emas. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu jana Hazrat Umar radhiyallohu anhu hadislardan bari bilishchu beli. Kudmo shunday Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan biz bilbegin 20 chaqda kepter bor. Boshqalar kelib bizga aytib berishadi. Agar o'zlarinda o'sha kepter barlar kelib bizga da ug'uzishsa, bu labdan cho'ng ayqullik bo'ladi.
al kishining aytimida xalifalar har bir narsa bilan tanish bo'lulari shart emas. Ko'pchilik buni biladi. Birinchi xalifa al doğruda sahabalar bar bo'lchu. Alar birinchi xalifani ko'rishgan ele, o'shuning uchun alarga qarata aytib jatadi. Ko'pchilik odamlar bilishadi. Birinchi xalifa ko'p dele kitoblarda o'qib aytadi. Tag'roq aytganda Hazrat Imom Mahdi alayhisalomning jangidan jari ko'ruvchi kitoblardan az ele kitoblarda o'qchu. Mening ko'z oldimda bo'lgan voqea bor. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu aytib jatadi. Mening ko'z oldimda bir voqea bo'ldi. Kimdir birov Hazrat Imom Mahdi alayhisalomga siz ushul kitoblarni tekshirtuv uchun emnege Moldokega jo'natasiz. Al buga qandaydir bir hadis emas-ku. Al tekshirtuv bo'yicha qandaydir bir mashg'ullarga emas deb aytgan. Kebir odamlar bu ishga hadis bo'lishadi. Alemi kebirlar hadis bo'lishmaydi. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu bunday deb aytadi. Men xutbani tekshirem. Anda da 20 chaqti xatolar bosilib ketadi. Al kishi bir misolda keltirgan. Bugun jari ko'rgan xutbaning o'zimda da xato bor. Men o'ngdogan bo'lchiman. Biroq o'ngdogan malda birinchi suylamdun menen o'yimda bo'lgan ma'nisi to'g'ri emas bo'lchu. O'shuning aynan xato bo'ldi. Al xatoning aynan suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan keyin deb aytishim kerak bo'lchu. Biroq men o'zimda xato bo'lib qolgan suylamdu bunday deb o'ngdib qo'ydim. Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarchiligin keyingi payg'ambarlik qilib qo'ysin. Biroq jari ko'rgandan keyin qarasam, birinchi suylamdu men tushunganimni butunday tetri bo'lchu. Al Fazl gazetasida o'shul suylamdu o'qib ayavaytan qoldim. Negizinin bunday deb yozmoqchi edik. Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan keyin hech bir shariat esi bo'lgan payg'ambar kela olmaydi. Teskerisincha shariat esi bo'lmagan payg'ambar kela oladi. Al o'shulele payg'ambarchilikni ulantib suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam dinele payg'ambarligin turg'izadi. Qisqasi o'shul yozilgan suylam qandaydir bir shariat esi payg'ambardin yo'ldoru bekilvegenday deb tetri o'qilgan. Qisqasi al kishiga chechme bergan. Anan al roziyallohu anhu bunday deb aytadi. Kebir odamlar tekshirtuv ishini hadis bo'lishadi. Kebirlar hadis bo'lishmaydi. O'shinte biro Hazrat Imom Mahdi alayhisalomga moldaki buga hadis emas. Siz aga emnege tekshirtuvga jo'natasiz deb aytgan. Hazrat Imom Mahdi alayhisalom bunday deb aytgan. Moldokiyada vaqt tartish bo'lib, al kishi o'rularni ko'ru bilan aliktenib turadi. Al kishi o'y fikrlar bilan tanishib olsin deb tekshirtuv qatori elle o'qib alishin qalaymiz. Al kishi birinchi xalifa Hazrat Mavlana Nuruddin roziyallohu anhu Hazrat Imom Mahdi alayhisalomga ayavay ishonchu elle. Biroq ushuga qaravasdan kedi ma'lumot yo'qligidan tetrek kep bo'lib ketadi. Hazrat Imom Mahdi alayhisalomning aytimida al kishida kitoblarda o'quga vaqt yo'q bo'lib, al kishi o'y fikrlar bilan tanishib olsin deb o'qiganga jiverim. Anan Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu bunday deb aytadi. O'quv bilan har bir narsani jatga biluvda shart emas. Misolga Hazrat Yahya alayhisalomning o'ltiriluvsi jo'nidagi dalillarda men izilday olmay qoldim. Jana Mavlavi Muhammad Ismoil sahibga chiqarib beringiz deb so'randim. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu bunday deb aytadi. Mening eski tutum shunday. Qur'oni Karimdagi men kunda o'qib yurgan suralardan da qaysi bir oyatni tava olmayman. Biroq dalil menen aloqasi bor oyatlarga qanchalik gana mo'nat o'tmasin, al esimda qoladi. Jumushum menen aloqasi yo'q narsalarda eski tutuv men uchun qiyin bo'ladi. Boshqalarga o'shul kerakli yerlarda chiqartib alam deb o'ylaganim uchun alardi esda yalvay qalam. Demak, jig'orudagi o'y fikrlardan belgili bo'lganday, birinchidan agar xalifalar Hazrat Imom Mahdi alayhisalomning ochiq aytgan chechmesini tetri qandaydir bir chechme berishsa, anda al jo'nda xabar qilib qo'yu kerak. Agar uchurli xalifa Hazrat Imom Mahdi alayhisalomdan uzundusini qandaydir bir chechme bergan bo'lsa, jana ushunday chechme berugo bo'lot deb o'ylansa, anda o'shoga ele mo'yindoq kerak. Agar anday bo'lmasa, anda al kishi o'z o'y fikrin o'ngdab olsin. Biroq al xalifa bunday degan, jana Hazrat Imom Mahdi alayhisalom tiginday aytgan emnege o'zaro
kelishpeslik bar deb o'ylanu to'g'ri emas. Hech qanday kelishpeslik bo'lmaydi. Ova kede bilim yo'qligidan o'shunday bo'lib qoladi. Anan aymining gundun tutulusi jonundagi bir o'qiyadan so'z qilib munday deb aytadi. Jamoatimizga baylanishli belgili bir o'qiya bor. Gujarat rayonidan bo'lsa kerak. Bir qarshilash moldo adamlarga har doim munday deb aytib turchu. Mirza G'ulom Ahmadning bildirusunun takir aldanvagla. Hadislarda ochiq aykin Mahdidan tumunkudoy belgisi yozilgan. Aldordo Ramazon oyida aymining kun tutiladi. Mana ushul oldin ala xabar o'rindalmayincha, aymining kun Ramazon oyida tutilmayincha anin bildirusun chindik deb takir o'ylovoglar. Qizig'i al kishining tirulugunda ele aymining kundun tutulusu degan oldin ala xabari o'rindalib qoldi. Aymining kun tutilganda al moldonun bir Ahmadi qo'shnasi bar bo'lchu. Al munday deb aytib bergan. Aymining kun tutilganda al moldo sarsana bo'lib, o'z uyining ta'minin ustunda ari biri basa boshladi, jana munday ayta boshladi. Hon log gumrah homange. Emi adamlar adashib qolishadi. Al kishi oldin ala xabar o'rindalib qoldi. Emi adamlar Hazrat Mirza G'ulom Ahmad alayhisolamga iymon keltirib hidoyat to'g'ri yo'l topishadi. Adashish payt deb o'ylagan emas. Al raziyallohu anhu munday deb aytadi. Bir jaqdan xristianlarda muronku kitoblarda keziguchu belgilerden barin o'rindalgan deb ishonishadi. Biroq ikkinchi jaqdan suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan bildirusun ugub alarda munday deb qo'yishadi. Al vaqtda qandaydir bir jalg'anchi bildiruv jasab qo'ygan. Kudim o'shunday musulmonlarda belgilar o'rindalib qolgan. Biroq qizig'i bu vaqtda qandaydir bir jalg'anchi bildiruv jasab qo'ygan deb aytishadi. Biroq tanqalarlik nerse mana o'shunday kutilmagan mumkinchilik qandaydir bir jalg'anchiga ile nasib bo'ladi, jana chinchildarga nasib bo'lmaydi. Jalg'anchi uchun qo'ldolor achchiqqa chiqadi, jana chinchildar uchun hech narsa achchiqqa chiqmay jatadi. Hazrat Imom Mahdi alayhisolamdan boshqalarni kechirusunun so'z qilib jatib bir yerda munday deb aytadi. Dushmandar alayhisolamga qarshi qanday qilmalarda kurashganini tuğandarimiz bilishadi. Dushmandar ideshlarda jasaganlarga idish beruvdan, sug'aruvchilarga suv beruvdan tiv solishgan bo'lchu. Biroq ular kechirim so'rab kelishganda Hazrat Imom Mahdi alayhisolam kechirib jiberchu. Bir jo'lu alayhisolamning bir qarshilashlar qarmallashgan so't munday deb aytgan. Tumandogdoy shart bilan ish ko'zgo'yim. Mirza G'ulom Ahmad sahib o'rtaga tushmasin. Sebab eğer al kishi keyinchalik kechirib bersa, anda jon alardi qarmonun emni qajeti bor. Biroq tuğandar alar so'zsiz jazolanurlar kerak deb aytishdi. Qilmishkerlar emi bizga so'zsiz jazo beriladi deb o'ylanib alishgan so'ng alar Hazrat Imom Mahdi alayhisolamning oldina borib kechirim so'rashgan. Hazrat Imom Mahdi alayhisolam ishlagan yerda chaqirtib, alarni kechirib qo'yg'ular deb buyurgan. Alar biz takir o'rtaga tushmaymiz deb so'z berib qo'yganmiz deyishdi. Hazrat Imom Mahdi alayhisolam munday deb aytgan. Alar kechirim so'rashuvda emni qilali? O'shunda so'z munday dedi. Men aytmadim beli. Mana Mirza G'ulom Ahmad sahib kechirib berdi. Demak biz jug'urudagi o'qiyalarni uguveli rahat albastan alarni o'z-o'zkoda foydalanuvimiz lozim. Kechirim duuluqqa ayavay go'ngil buruvimiz kerak. Ana dagi bir o'qiyani aytib berib o'z jonunda munday deb aytadi. Men o'ta to'xtovlik meni dushmanlarga qarshi kurashuvchi adamlardanman. Men o'z quloqlarim bilan qarshilashtarimdan so'gilarini o'qdim, jana o'z mangdayima o'tirg'izib o'qdim. Biroq ushuga qaravasdan abdan madaniyatlilik jana adablilik bilan mana o'shunday adamlar bilan suylashib turdim. Men tashlarda da jedim. Qachon Hazrat Imom Mahdi alayhisolamga Amritsar shahrida tashlar jadirilganda da jedim. Al vaqtda men yosh bola bo'lchuman. Biroq al kezde da Alloh taolo menga ulushun bergan. Adamlar Hazrat Imom Mahdi alayhisolam o'tirgan mashinaga ayavay ko'p tashlarni jadirib jatishgan bo'lchu. Al kezde men 14-15 yoshar bo'lishim kerak. Mashinaning bir terezasi ochiq bo'lchu. Biroq adamlar tashlarni qattu irgitib jatishganligi uchun al tereza mening qo'limdan chiqib ketdi. Jana mening qo'limda tashlar tiydi.
Andan tishkari Sialkot shahrida da Hazrati Imom Mahdi alayhissalomga tashtar irgitilganda al vaqtida maga tiydi. Andan tishkari bir az vaqt murda Sialkot shahrina barganimda jamoat muchillari meni kurchab olishganligina qaravay 4 tash maga tiydi. Anan al raziyallohu anhu munday deb aytdi. Hazrati Imom Mahdi alayhissalom o'zining qarshilashtarin bir jalsalarda jiyinlarda o'tkirib, anda har bir adam o'z dinini ba'luluqlarini aytib bersin deb undagan. Alayhissalom men Alloh taolo tarafidan dayindalganman. O'shul uchun boshqa odamlar o'zlarining dinini da'vat qiluvni to'xtatib qo'ysin deb aytgan emas. Alayhissalom o'shunday qilgan emas. Antkini alayhissalom qudim da'vat qiluvga men aqlu bo'lganimda yelle boshqa odamlarda aqlu ekanini bilchu. O'shundan alayhissalom bunday deb aytgan: sizlar o'z o'y fikringizga sunishdaglar, men o'z o'y fikrimda sunish qilam. Qachongacha ushul iqma sunish talvasa, hech qachon tinchlik o'rnoy alvayt jana, haqiqat joyla alvayt. Dunyoda o'zini haqiqatdan ustunda emas deb o'ylay turgan birov bormi? Birov qo'y fikrlarda kelishpeslik bo'lganda, ani achchiq-achchigaru mumkinchiligini beru zaril. Eğer ushulele nerseni Pakistan hukumati je arab dunyosi tushunib olsa, anda da'vatdan yo'ldoru o'to'le gengey bara beret. Jana alardan o'zlari kim haqiqatdan ustunda ekanligin jana je kim tura emasligin bilib olishadi. Anan Kanishaga da'vat qiluv masalasida al kishi munday deb aytgan: "Muronku do'rlarda podshoga da'vat qiluvga hech kim juruqlik qila olmaydi ele. Bu o'to cho'ng urmasizlik jana adabsizlik deb hisoblanchu." Biroq Hazrat Imom Mahdi alayhissalom hurmatu Kanisha Kaysra Hindga qandaydir bir xat yozib, ani islomga da'vat qilib munday deb aytgan: "Agar islomni qabul qilsangiz, siz uchun yaxshi bo'lib, munugu val qandaydir bir noroziligini bildiruvning o'rnuna bizga xat keldi. Ani o'qivayavay quvonishda biz deb o'sha xat yonunda roziligini bildirgan. Bizga bugungi kunda agent degan jalani japqandar atugul bugunda ushul liderlarda islomga chaqira olishmaydi. Bir jolu Turkiyaning qaysi bir elchisi Qadiyanga kelgan. Bu jonunda aytib jatib munday deb aytadi: "Bugungi kundan bir qancha yillar murda Ahmadiya musulmon jamoatining negiz do'chisi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhissalomning tiriligunda ushul yerga Turkiyaning elchisi kelgan. Turkiyaning biyligin bekim detu uchun al kishi musulmonlardan ko'pto'g'in chandani to'plab olgan bo'lchu. Anan Ahmadiya musulmon jamoat jonunda ugu Qadiyanga da kelgan. Anan ati Husayn Kami bo'lchu. Al Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bilan suylashgan. Al kishi maga ushul yerdan ko'proq yordam beriladi deb o'ylagan bo'lchu. Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga qandaydir bir ko'noko loyiqtu hurmatni ko'rsatgan. Anan anemin diniy suylashuvlarda olib borilgan. Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga ishenim du jana amonatu bo'lu kerak. Odamlarga zulmdu qilvo kerak deb bir nasa so'zlarida aytgan. Bugungi musulmon o'lkalarning yetakchilarini da dal o'shunday nasatar kerak. Alayhissalom bunday dedi: "Rimdik podshohlik mana o'shunday ele odamlarning amaldarning kesepetinin qo'rqinchi ostida. Sebebi o'lkaning ma'nili xizmatlarini dayindalgan odamlar ishonimduluk bilan o'z xizmatlarini atqarishmaydi. Janalar biylikka chin emas. Teskarisincha o'zlarining har turli xiyonatlar bilan islom podshohligini alsiratmoqchi." Alayhissalom buni da aytgan. Al vaqtda Rum sultan Turkiyaning podshosi bo'lgan. Al kezdi anin podshohligi je xalifati deb atalchu edi. Hozir podshohlikdan avval yaxshi emas, jana men kashf ayon yo'li bilan anin muchollarning avval yaxshi ekanini ko'rvoyim. Mening nazarimda alardin avvaldar yaxshi jakka olib bormaydi. Turkiya biyliginde bu shunday jipter bor. Alar vaqt kelib uzilib ketadi janalardan tabiatinda chiqqinchilik bor. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom mana ushul nasatlarni qilganda al elchiga taqib jaqpadi. Antkini al kishi men elchimen, alar mening qo'ldorimni o'bishot jana mening so'zlarimni ikki qilishpay degan o'y mening kelgan edi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga sizlar hukumatdan cho'ng summadagi oylik mayannalarni olib, agar chiqqinchilik qilasinglar, sizlar taqvo bo'lib islom biyligini bekimde tungor kerak degan siyaqtu achulu so'zlarni suylaganda alaya va achularni aljerdan ketib munday deb ayta boshlagan: "Bular islom biyligini hurmatsiz qilishadi.
Antkeni alayhissalom Turk biyliginde kebir chiki jipter bar deb aytgan ekan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu bunday deb aytadi. Jalpisinan musulmonlar dinde suyushadi. Biroq o'kinchtusi moldokilar masalaga to'g'ri jana tak o'y jugurtusini yo'l berishmaydi. Jalpisinan shunday deb bayqalgan. Jalp xaloyiq xalq o'z yuraklarida Alloh taoladan qo'rqishadi, jana chinlikda suyushadi. Biroq tumandog'day qiyinchilik bor. Moldokilarlarga qaysi bir masalaga o'y jugurtuga yo'l berishmaydi, jana daro tukurib salishadi. Aluchurdagi moldokilar tumandog'day izuchu ko'tirishgan. Turk biyligi Haramayn Sharifandin qo'rg'uvchisi Hazrat Mirza G'ulom Ahmad alayhissalom ani urmasiz qildi deb. Qachon mana o'shunda izuchu ko'tirilganda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga javob qilib bunday deb yozgan. Sizlar Turk biyligi Mekka bilan Medinani qo'rg'oy deb aytasizlar. Biroq men bunday deb o'ylayman. Turk biyligi emne o'zi al qaydan Mekka bilan Madinani qo'rg'ib jatadi. Mekka bilan Medinaning o'zi Turk biyligini qo'rg'ib jatadi. Anan alayhissalom bunday deb aytgan. Kimden yuragida ulu Mekka bilan iyek Medina uchun ushunchalik namis bar bo'lsa, ani elchigen der jonunda eğer Kaba talqalansa, alar razi bo'lishadi deb aytuga bo'ladi. Biz qaysi bir biylik chinenda Mekka bilan Medinani qo'rg'ib jatadi degan narsaga mo'yindo'g'ida tayyor emasmiz. Biz arishdan Alloh taolo Mekka bilan Medinani qo'rg'ib jatadi. Kimdir birov alar jakka bosh ko'tiruvda qaray olmaydi deb o'ylaymiz. Ova sirtinan qaraganda eğer qaysi bir dushman ushul iyik mekamelerge chavul jasasa o'shunda odamdik qo'ldordu da ane qo'rg'ovga sunishtasa bo'ladi. Birov Xudoy saqtasan, eğer qachon mana o'shunday uchur kelsa, o'shunda dunyo qo'rg'ov maqsadida Alloh taolo odamlarga juqtogan javobgarchilikdan aslida Ahmadiya musulmon jamoat bardik odamlarning arasida qanday eng ko'p qurmonliklarni jasarin bilib qalat. Biz al mekemelerdi eng yirik mekemeler deb hisoblaymiz. Biz al mekemelerdi Alloh taolaning qudratliliginin ochiq-ochiq joyi deb o'ylaymiz. Biz o'zimizning eng ba'lu, eng suyukli narsalar bizda alarni qo'rg'ov yo'lida qurban qilunu ikki dunyo baxtsi deb o'ylaymiz. Biz bunday deb ishonamiz. Kimdeki buzg'unlik niyat bilan bir yo'li bo'lsa da Mekka jakka qarasa Alloh taolani so'qur qilib qo'yib, eğerde qachon Alloh taolo ushul xizmatni odamlardan olsa, anda ushul qara niyatlilik bilan qarovchi ushul ko'zdu talqalo uchun oldiga chiqqan qo'ldordun arasida Alloh taolaning berishindagi bilan bizning qo'limiz barnan o'zib ketadi. Alloh taolaning qo'ldosi bilan bugungi kundorda har bir Ahmadi musulmondan yuragi iyik mekameler masalasida da dal o'shunday sezinderga jik to'lo jana inshaalloh har doim o'shulele bo'ydin qoladi. Alloh taolo har doim iymon visminin isheni visdi da o'stirib tursin jana bizdi har doim qurmonlik qiluvchilardan oldinqilaridan qilsin. Namozlardan keyin ikki g'ayb janozani da o'qitam. Birinchisi 2015-yilning 24-fevralida Germaniyada ko'z yumgan hurmatli Sumayr Bahuta Mirzaniki. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Al kishi uzoq vaqtdan beri rak orusu bilan o'rgan. Biroq o'shul dardina qaravasdan tinbay din xizmatina aliktinib turgan. कैंसर के मरीज में मुब्तला थे आप बड़े अरसे से, लेकिन इस तकलीफ के बावजूद आप मुसलसल 58 yoshda bo'lchu. 1957-yilning 11-mayida Aljeriyada to'rilgan. 1991-yil Hazrati Imom Mahdi alayhissalomning 4-xalifasi Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimahullohning qo'lina bayat bergan. Fransiyadagi jamoat visning amir sahib al-Kishining bunday deganini aytib beradi. Men ushunchalik ko'p tushtordi ko'rganman. Ahmadiyani qabul qiluvdan o'zga menda hech qanday yarga qolmadi. 1993-yildan 1994-yilgacha Germaniyadagi Kassel degan jamoat viska prezident qator xizmat qilib vaqtisida bo'lgan. 1999-yildan 2003-yilgacha Haysan North degan regionda regionaldik amir qatori xizmat qilib vaqtisida bo'lgan. Fransiyadagi jamoat visning amiri sahib bunday deb yozadi. 1990
8-jildagi Fransiya jamoatining jalsa salanasini qatishgan. Men birinchi jolu ani menen jolukkanman. Suylashuvlardan aralig'ida munday dedi. Hazrati Mirzo Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu ikki duvonadan so'z qilgan. O'sha duvonalardan biri men bo'lumdu qalay. Andan keyin al kishi chininda ile qudum duvonalarday da'vat qilu aqsini aqto'ga harakat qilgan. 2006-yil al kishi maga munday deb xat yozgan edi. Men muallim da'vatchi qatar o'zimdu din xizmatini arnayin. Muronda xizmat qilchu. Andan boshlab so'ngku deminechein al kishi abdan miqti qimada o'sha xizmatni atqargan. Fransiyadagi jamoativistning amir sahib dagi munday deb yozadi. Men o'tgan 16-yildan beri Samir Bahuta Mirzani qudum duvonalar singari ishlab kelayotganini bayqaganman. Fransiyaning kuchlar bo'lobu, Marokkoning je Tunisdan, je Aljeriyaning je Keri Bastirdan araldarning kuchlar bo'lobu uymo-uy jo basuga to'ra kelganda araliklar cho'ng, o'shuning uchun mashina kerak deb hech qachon aytgan emas. Jo'yle basib ketdi jana adabiyotlarni bo'lishtirib, da'vat qilib so'rovlarga javob qaytarib, bir qancha chaqirimlargacha jo basa bergan. Xilofatga berilgan ashiq bo'lchu. Men tarafimdan har bir xatna bergan javobimni ayvay saqtachu jani o'to siylachu. Aljeriyaga ko'p-ko'p ish safarlarini jasab, Aljerdagi jamoatlarni iretga salgan. Aljeriyadagi jamoatimizning prezidenti sahib munday deb aytib berdi. Baruga qiyir bo'lgan aymoqlarda da qattu issiq ekanini qaravasdan ayilmayil jo ber bargan. Jana qant orusu menen organina qaravasdan timbay ishlagan. Fransiyadagi jamoatimizning amir sahib menen Marokkoga ish safarlar menen bargan. Bir jolu Ramazon oyi menen Orozo oyinda o'shalele yerda o'tkirgan. Ahmadi musulmonlarning har bir uyini barchu. Ularni cho'g'iltib jamoat sistemasi jonunda aytib berchu. Halki shoto o'lu tu'luq menen xizmat qilgan. Tek da'vat gana qilvasdan da'vat qila turgan odamlarga tarbiyada bergan jani jamoatlarda da iretga salgan. Tunisga da'vat qilu maqsadida jasagan ish safarining aralig'ida bir jolu politsiyani qarmavaldi jana vaqtlu qamoqchi joyida da qamalgan. Anani Yevropaning jarani bo'lganligi uchun ani qo'yib berishdi. Fransiyadagi jamoatimizning amir sahib munday deb aytadi. Eğer men al kishi jinderse da'vat qilchu desimda janglishlik bo'lg'oy. So'ngku demderine cheyinda jamoat muchularini da'vat qiluvga jana jamoat jumushtarin jasogo nasat qilib turgan. Al kishi Kasil degan jamoatimizdagi missionerimiz arqalu maga jo'natgan qabr ushulele bo'lchu. Eğer jumushtarda jasodo mendan qandaydir bir xato ketgan bo'lsa, meni kechirib qo'yingiz. Biroq chindigida al kishi abdan turib tu'luq menen o'zining bayat kelishimin ele atqarvasdan teskerisincha dinga xizmat qiluv kelishiminda tu cho'qqusuna jetkiruga harakat qilgan. Dinga xizmat qiluv ele anan jashosi bo'lchu. Xilofatga ushunchalik bashi yuchu. Jangidan bo'lgan Ahmadiyda ushunchalik bashi yu sezimi bar ekinin adam elesteteda albayt. Kasil degan jamoatda xizmat qilib jatgan missionerimiz Safirul Aman Mirza munday deb yozadi. O'tgan juma kuni O'ruxonaning yetakchiligining arang ruxsat olib, juma o'quga mechitga kelgan, jana suratlarga tushgan. Hal kishi ushul juma mening oxirgi jumam deb bilchu deydi. So'nggi kunlarda da anin ushulele suranich bo'lchu. Hazrati Mirzo Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhuning zikri ilahi attu kitabining ikki nusxasini maga bergili. Men da'vat qilib jatgan darigerlarga jetkirum kerak. Men o'shul kitobda O'ruxonaga jetkirum menen Sumir Mirza ani o'z juvayina berib, ani tez arada darigerlarga berib kelingiz dedi. Al darigerlarda Sumir Bahuta Mirzaning munozunun jana adab axloqlarining qattiq ta'sirlangan bo'lchu. Alarda ulam munday deyishgan. Bugungi kungacha andan sabrduraq jana Alloh taolaga tavakkal qiluvchi
keselde körgön emasmiz. Davatçıbız munday dep aytat. Bir jolu kandaydır bir çoğuluş bolgan. Anda konup tosu uchun kandaydır bir kelip turgan adamlarga kancha tamak jasoo jana kanday nerselerde dayardoo kerekligin chechu kerek bolchu. Munchalik sanda je ushunchalik sanda jasalsan deb talku sozulup ketdi. Sumir Bahuta Mirzada ökül katarı Aljer'de oturgan bolchu. Al kishi katu narazi bolup munday dedi. Biz kayradan mizam erejelerde ürön turgan kandaydır bir jash bala emasmiz jana ushul jamaatda biz uchun kandaydır bir jange nerse emas. Bizde kandaydır bir sistema bar jana al sistema munday. Uçurlu halifanin ökülü davatçıbız bar. Al bizki eminene aytsa biz oşoga bolgonu başıyubuz kerek. Oşunduktan munchalik sanda jasalsan je ushunchalik sanda jasalsan ane tashtagla jana al kishi kanday chechse aga jarasha amal qilgila. Demek kaçan mına ushunday ruh payda bolup kalsa anda Allah Taala'nın bereşindigi menen jamaat muçollorunun ortasında intimak da bolup, birimdik da bolup, ösgönügü da bolup. Ardayım munday dep aytçu. Bizden mildetimiz kanday gana mümkünçülük tabılbasın. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın kabarin başkalarga jetkiru, hidayet beru, bul Allah Taala'nın kolunda. Davet kılu, bul menin kislorodum, kichkil tegim dep aytçu. Allah Taala'nın berişindigi menen Kasır degan jamaatibizde ancha köp sanda Pakistandagi Ahmadi musulmonlar bar. Alardan bar oşullalik kishinin sebebinen jana emgegi menen Ahmadi musulmon jamaatına muço bolishgan. Al kishi öz artında öz juvayi Maryam Bahuta ayımdan tishkari 3 ulun kaltırgan. Tun ulu Nuruddin Uybulolu. Ekkinchi jana 3 ulu Abdul Hakim jana Munir Ahmad. Allah Taala marhumdun darajalarin jogorulatsın jana anen baldarına da anen izlerinin basuga kuch kuvvet bersin. Amin. Al kishede kandaydir bir sumka bolchu. Har daim ish sapar menen barganda oşul sumkası janında bolchu. Hazır dal Algeriyaga baru maksatında belette zakas bergen bolchu. Birok jashosu ayakta kaldı. Fransiyadagi jamaatibizden amir sahib munday dep aytat. Al kishi kaza tapgan soň sumkasin juwayina tapşırıp anen için karasak anda ikke koynok bir shim bir isek palto bar bolchu. Andan tishkari Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın 4 Arap dilindegi kitap jana men taraviman aga jazilgan xatlar bar bolchu. Al xattarde al kishi janında alıp jurchu. Arap dilindegi juzgo jaken bayat anketasi al sumkada bar bolchu. Anin sapır sumkasi ushul bolup ani ardayım janında alıp jurchu. Aljeriyadagi jamaatibizden prezident Muhammad Mirza munday dep aytat. Abdan adeb ahlaklı insan jana uçurlu halifanın eng mıqti ökülü bolchu. 2007-yıl anemini birinci jol kanmın. Andan keyin marhum uçurlu halifanın ko'rsatmaloruna layık ushul jerde jamaatı tuzgun. Organına karavay ish saparlarına barchu. Hech qachon dat tangan emas. Har daim chindikte dunyoga jahil tuchun sabr qilgan. Aljeriyada jamaatın meçet bolup aga namaz atkarunu ayavay engsep jurgan. Aljeriyadan ele Arash Shamir Mirza munday dep aytat. Abdan tasir güçlü insan bolchu. Aneminin tanışuumdan keyin ele al uchun suyu muhabbat sezimlerim payda bolup kalgan ele. Marhuminin birinchi jolukkanimda ushul aymakta meçitimiz boluşu mümkün bu dep soradam. Jalmayıp turup munday dep jo berdi. Suyuktu Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den Çinnigi kullu Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselamga Allah Taala bergen vadası albatta Çin. Eger ushul jerde meçit bolup turgan kunu men kele albasam meni esleringерден çıgarvagla jana dualaringlarda estep turgular. Bir kunu Bahuta sahib munday dep aytdi. Afrikaga jasagan isaplarımdan araliginde bir qarigan adam menin koluman karmap sizge kandaydir bir kazinani ko'rsatoyun bu deb öz cho'ntagidan plasmaska o'rilib saqtalgan qabul bo'lgan bayat qatin chiqarib bu kazinani ko'rg'ov zaril deb ko'rsatgan. Demak, ushul jangidan Ahmadi bo'lgan dordun ixloslugu jana turuklugu ulam o'sibönugu baruda. Germaniyadan Abdul Karim Mirza munday deb jazat. Ahmadiya xalifaliginin kudum
Duana lardai khatu suchu jitek çelerine başuçu davet ka khatu şittanuçu ihlas tu jana berilgen Ahmadi Müslüman bolçu Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam din Arap dilinde bolgun je Arap diline kotorulgan kitaplerin uçolu okugan jana köpçülük bölügun jatkada bilçu Alkiş Kasıl cemaatinin amiri bolgun kezdi Alkişenin davet minen 18 har kanday komdordun müçölörü Ahmadi bolgun Alkişe alarga tarbiyada bergen jana cemaatin aktivdu müçösunu da aylantirgan Kasıl degen jerdegi namaz borborunda 70'ten 90 goçeyin Arab Ahmadi musulmandarga sabak ötçü. Al sabaktarga Arab tugandarviz özdorunun Ahmadi emas dostorunda alıp kelişçü. Kasıl degen cemaatviz üçün kandaydır bir perişte bolçu. Meçet saluga da al öto manil roldu oynagan. Arab Fransuz jana nemes dilderin mukti bilçu. Sami Kurayşi Mirza munday deb jazat. Al kişi men arkalı bayat bergen. Anil bayat anketasi jo'natilganda jana Hazrati İmam Mahdi aleyhisselamning 4-chi xalifasina xabar qilinganda al kishi munday deb javob bergan. Bul kishi Hazrati İmam Mahdi aleyhisselamga berilgan yansuruka rijalan nuhi ilayhi minas sama. Biz asmandan o'zlarini vahiy ayan jibergan adamlar saga yordam berishadi degan vahiy ayandan tasdiqlovchusu. Anan Allah Taalaning berishindigi menen al kishi o'shuni rastabda ko'rsatdi. İkinci cenaza Chaudhry İbrahim Mirza'nın oğlu Urmatu Bashir Ahmed Mirza'niki Sheikhpura rayonunun turgunu bolçu 1978 yıllar özü bayit beru baktısına bolgon keyinçerek anın bir tuğanı anın yubilosu jana iki bir tuğanı da bayit berişti Lahore şahrına karıştı Rachina town'da yaşagan kezde İslahu irşad katçesi jana umuri amma jal piştir boyunca katçesi katar hizmet kılu mümkünçülüğüne eye bolgan ay maqta belgili jana körnüktu adam bolçu 2011 yıldan 7 sentyabrında Rachina town'da Ahmadiyanın karşılaştığı Bashir Ahmed Mirzaga anın uyunun janında çavul jasışkan çavuldun natijasında aga 3 ok tigen bir ok moynuna tiyip are jakı ötüp ketdi alemi ekki ok kursagina tiyip Çoğun içegisini kattu jarahat aldırgan. Okya bolgondan keyin bir cuma Lahore şahrında darlangan Anna Fazli Umar oruxonasına koturulgan. Allah Taala'nın berişindigi menen aygıp ketken çavul jasagandarga karşı bul kişinin Ahmadi emas jen iş kozgotgan. Natijada öldürücüler mafiyadan turgan tayfa emas be. 2002 yılın 5 mart'anın Ahmadi bolbogon jenin şehit kılışkan. Mana uşunday uğur avalda Chaudhry sahib Aljerdan öz yubilosu menen koçunu oylap Rabba şahrına ketip kalgan. Biraz vakt murda rak orusuna kavılgandığı malum bolgan. Darlanıp turgan birok Allah Taala'nın takdiri jengip alip alamdan öttü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ana juai munday deb aytat. Munozu ayavay jumshak insan bolçu. Namazdarga özgoço gongul burganin jana ata enesini hizmet kılıp jatkanin baykaganmın. Abdan sabır du jana jonoko insan bolçu. Merim du jana har birini klas tu bolçu. Özünü ziyan kelse da başkalarga ziyan kelusunu jol berçu emas. Kandaydır bir muhtaç adamdı jalgız kaltırbayt ele. Al Ahmadi bologu je Ahmadi emas bologu. Har daim barna yardım berçu. Tahajjud namazını atkaruçu. Daima meçitke barem namaz okuçu. Yetimlerde, baldarda jana jesirlerde baguçu insan bolçu. Karşılaştar jönündө söz bolup ketse, har daim Allah Taalalarga hidayet bersin deb dua kılgıla deçu. Kaçan aga çavul jasılganda, ane körgönü kelgenler Allah Taala uşu zalim derdi karmasın deb aytışkanda, Allah Taalalarga hidayet bersin deb dua kılgıla dedi. Allah Taala'nın berişindigi menen musi bolçu jana Rabba şahrındagi bahishti makbara atu Mirzoga koyulgan. Qaza tapkanda 63 yaşta bolçu. Anın artında juai iki ulu jana bir kız kaldı. Allah Taala bardigine sabır bersin. Jana marhumdun izlerinin basuga kuch kuvvet bersin. Marhumdun darajalar yorulatsın. Amin.
के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्ना अल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।